Qazo namozi haqida. Hurmatli ustozlar, qazo bo'lgan namozlarni o'qish qonun qoidalarini tushuntirsangizlar, iltimos. Bismillahir Rohmanir Rohim. Kishi uxlab qolib yoki unutib biror namozni qazo qilib qo'ygan bo'lsa, uyqudan uyg'onishi yoki esiga tushishi bilan kechiktirmay uni o'qib olishi lozim. Qazo namozi ham xuddi vaqtida o'qiladigan namoz kabi azon va iqomat aytib o'qiladi. Bir nechta qazo namozlarini o'qimoqchi bo'lgan kishi boshida bitta azon aytib, qolganlarini iqomatni o'zi bilan o'qisa ham bo'ladi. Qazo namozlarining faqat farzlari va xuftonning vitri o'qiladi. Sunnatlari qazo qilinmaydi. Bugungi bomdod namozining qazosini zavol vaqtigacha o'qiydigan kishi sunnatini ham birga qazo qilib o'qiydi. Zavoldan keyinga qolsa faqat farzi o'qiladi. Qazo bo'lgan namozga quyidagicha niyat qilinadi. Masalan, bomdod namozining niyati. Niyat qildim, qazo bo'lgan bomdod namozining farzini o'qishni. Yuzimni qiblaga qaratgan holda xolisan lillahi ta'ala Allohu akbar. Musofirlikda qazo bo'lgan namozning qazosini muqimlikda o'qimoqchi bo'lsa, qasr qilib o'qiydi. Muqimlikda qazo bo'lgan namozlarning qazosini musofirlikda o'qimoqchi bo'lsa, to'liq qilib o'qiydi. Qazo namozlarni kunning 3 mahalida, ya'ni quyosh chiqayotgan, qiyomga, ya'ni tikkaga kelgan va botayotgan vaqtlardan boshqa barcha vaqtlarda o'qisa bo'ladi. Vallohu a'lam. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati.